nima deyish qilaman? Hamma inson xatolik qiladi. Mana 4000 ta odamning ichiga gapirish qilyapman. Hamma yigit xatolik qiladi, to'rlik qiladi. Bu dunyo shunaqasi bilan qiziq. Shunaqasi bilan qiziq. Ha, shu bachakasini eksiga. Gir, panjota gir, giftim. Gir. Esingdami? Birinchi ko'rishganimiz esingdami? Xushchilar bilan kelganing. Qo'y shu bachakasi. Oqoy dunyo. Kimga kimligini, yaxshiligi tegish qilgan, lekin borku Luboy xil vidushi shu pidarazni kundani Sardorga o'xshagan borku bo'lmagan. Nimaga? Bu kundani qorilar borku, bitta ikkita qorilar bobomiz jonlari sog' bo'lsin, maktab chiqish qilgan. Yo demiş o, köt, gandon gö. Madidagi mana. Jefore dakusu bin keram. Ha gap ne do'sa kuxur, gap texur, gap zanimmi, gapiraylikmi, gap bermayapsan-ku. Gapda keram. Gapdan. Aliya yo'q-ku ichidan. Alini yo'qotish qiling, o'laga. Meni xetirlarim ko'psa, meni xetirlarim ko'p. Kelmadoqsan qo'toboshi. Bunday yo'qotish qiling. Qarang. Mani hurmatim bormi? Yo'qotish qiling, so'kish qilaman, men yo'qotish. Bormi? Qizcha qo'toboshi. Demokrasiya bor, demokrasiya. Xalqdan so'raymiz. Qizil bo'lsa tushiramiz, ko'k bo'lsa turadi. Bo'ldi, men tushib ketaman. Men tushib ketmaganman. Uxlaymiz hozir, shoshma, chaqchaq qilaylik, uxlaymiz. Men prosta bitta gapni, men prosta xalqdan so'rash qilaman-da, men seni bitta gapingni. Ali bu yerga aytib, pregabatsiya qilish qilyapti-da, yo'qotish qilay, onasini siskaydi, yo'qotish. Ana provokatsiya, onangni amga chiqama, onangni eshak. Sizga urishmay bilatay. Ali, nima? Ana boshqa to'g'risida gapirayotgan gap. Qo'tobosh Jim, Ali Karolji hazillashyapti. Seriozno olmay hazillashyapti. Jim. Karangi qo'tobosh. Hazillashyapti. Jim turaver. Hazillashadi. Prosta shoh gapirish qil shu gapni. Barobat qo'yadi. Qarang, kim nima desa deyaversin, hamma yo'lida, o'zi biladi. Men Hoji akani o'ziga ham bugun aytdim, mana kim ko'rdi efiri, kim ko'rmadi. Zek bilan ulangan ekan. Hoji aka dedim, bitta ikkita dedim, gapiga ishonib qolib dedim, gapirib yubordingiz aka dedim. Keyin qara 1 minutda jigarim. Biza qamalib qoldim desa nima bo'ladi? Shoxim bilan dumim chiqib qoladimi? Yo nimadir o'sib qoladimi? Bor shunday narsa bo'ldi. Istanbulga ketish bilan bor edi, lavz qildim. O'zi to'g'risini aytaman, bormoqchi emas edim. Lavz qilganim uchun borib boraman dedim. O'zi oyoq tortmadi, bildim. Bordim, shunaqa bir palajena bo'lib qoldi, shunday bir yomon kun bo'lib qoldi boshimda. Chiqib olib turib, "Piya, menga nima kerak? Men qamalib qoldim desam, shoxim bilan dumim chiqarmi? Yo, bir onasiga bir xalta kelib menga kimdir bir qop un berib ketami, misolda. Odamning kallasiga o'ylash kerak-da. Bu garang ham o'ylaydi-da. Misol nima o'zgaradi? Men naborot o'zimga ziyon efir qila olmayman, boshqa qila olmayman, misol. Mana misol undan ko'ra efir qilib, chaqchaq qilib o'tirganim yaxshi emasmi ona sizga? To'g'risi. Endi u kishi ham mana o'zingiz oldindan bilasiz, ko'rasiz Hoji akani. Ani o'ylamay turib tap gapirib qo'yaveradi, keyin o'ylab aqllanadi. Mana eshitdi, sho'x, mana eshitdi. Uni bitta ikkita gapini eshitdim. Hojini. Mana g'iybat emas. Prosasku nima? Manakun tipa seni ko'tarish qilgan, men sinib onamni omiga kirish qilyapman. Sen meni joyimga rost bo'lib turish qilyapsan. U xursand. Sardor onasini omiga kirish qilyapti. Aziz joyi Sardorning joyiga bo'lyapti. Hoji xursand. Tipa shunaqa gap bo'lyapti. Bu TikTok shunaqa. Hamma borku o'zini rizqini terish qiladi. Sardor o'zi badaniga siskay, onasini siskay. Har kimga emas, 10 mingta, 20 mingta, 25 mingta odam o'tirish efirga. Har kimga emas naxu. Onasini siskay. Onasini ko'ttiga sik. Men senga paxta yo'q, maqta yo'q. Prosta men seni borku
ana shu asku İstanbul brat bilan noningni bir burada kulchangni yeyib kelgan bachaman. Dasturxoningni borku ko'timni artish qilmayman. Ali Banatingni ham kusiga sikay, Azizingni ham kusiga sikay, mana bu sani ham kusinga sikay, mana bu Dovud Askangni ham kusinga sikay, hammang aka ukaman bilan. Onasini sik negatiflarni. Ali Banat mani jo'ram, Aziz mani jo'ram, Sam mani jo'ram. İstanbul bratash. Gay guy mahashkalar Dovud Askar. Hamma o'zbeklar asku bir bo'laylik. Dovud Askar qilish qiladi. Ali Karolchi. Ali Kalolni onasini ko'ttiga sikay. Ona aka opam ko'tingga qotag'im bile. Bora onani ko'ttiga. Ona Baltikani pulini ber harom. Tachaki Baltika ona oldirgan harom. 10 blok olganma pulini bermagan harom. Va magazinda qolib ketgan harom berib qo'ygan. Bora onani ko'ttiga. Deylik ko'ttiga. 10 blok pivo olib keldi Baltika. Sardor. Men onasini sizga o'laga xudo ursin meni. Men yig'lash qildim. Tani shunaqa 2 kun bu shunday bo'ldi. Bitta video qolish qildim. Meni videom rangga chiqdi. Qolgan videolar rangga chiqqani yo'q. Onasini sizga mana qarang video. Buni qara bachalar. Instagramga ham chiqib ketibdi. Qana, bila Sardor bila bitta gapirish qilaman. Onasini ko'ttiga sikayni qara. Buni qara. Men proza paxta maqtayman. Şu Sardor Kanister'ni teması. Mana eshittiringlarda sanlarga farqi nima? Buni nima qiladi, uni nima qiladi? Sardor, siqilma. Ol inshaalloh O'zbekistonga yorug' yuz bilan kelib kelish qilasan. Ota-onangni bag'riga bo'lish qilasan. Joning omon bo'lsin, o'zingni ehtiyot qil. Şu Sardor Kanister'ni Ey baxtim, qo'yjira. Men har kimga go'r kavlash qilmayman. Vaqti soati bo'lsa, shu go'rga o'zim kirish qilaman. Men shu bo'lku, men senlarga havas qilaman. Inshaalloh menga asku senlarni orqangdan menga berish qilsin. Men havas qilaman, hasad qilmayman. Hasad qilsam, meni borku Kerimga ham berish qilmaydi. Havas qilsang bir. O'tayamon davring. Mana istorachamda turibdi mana. eshittiringlarda sanlarga farqi nima? Buni Instagramga istorachamga solib qo'ydim. 3 soat ichida 95 mingta odam ko'ribdi mana. Gabi Sardor aga men kunta bo'lsam, jo'ra. Onasi. Ya zo'r bo'lasan. Joning sog' bo'lsin. Tufonni sotdingmi? Bir pachkaga bermayman bir pachkaga. Bermadingmi? Bermayman. Jala borsam Tufonni so'yamiz. Gabi. Ichagidan qazi qilamiz degan. Borsam jala Tufonni shunday so'yib turib xalqqa tarqataveramiz. Tufon kusi biya qaro. Bitta xo'sh qilamiz onasi. Jala buni gaplarini mana Dubayda yurdi, 3 kun yurgan bo'lsam, 3 kun gapirish qil, turish qildi, o'rganib qoldim sizga shunaqa gapirib. İşemezsem men ham shunaqa 1-2 kun shunaqa bo'ldim, rostdan bilan. Pizdes bilan virus ekan bu bilan. Ani olov deydi, olov. Qil. O'rganib qoldim. Bu ketgandan keyin shunaqa gapirayotgan bo'lib qoldim. Men aytdim, jim bo'ling, o'zimda bo'laveray. Qilish qilamiz, turish qilamiz, yurish qilamizmi deyman sizga. Shunday bo'lib qolgan. Shunday bo'lib qolgan. Gabi haqni ham berdi, hammasini ham berdi, hammasiga Dovud Askar hammasini ishladi. Mana İstanbul brat bilan ham turish qildik. Men bilan kompot, murabbo emas u. Hamma bu yerga murabbo emas u. Prosta mana bu Alining onasini bitta sikishim kerak edi-ma. Sardor, sen o'zing bilish qilda. O'chala. No. Yuva pivo. Max ko'kchi. Ko'tingga chiqqan baxtli bo'lib ketasan, harom edi. Ag'amam makoga chiqilamanda onangni sikay Ali. Ko'tingga chiq, onangni chiqilasan. Balkan pulini to'lab ket, haromi. Qo'ray.
Kallarni pashmiga siskay Narsaga keldi. Bitta muxlislar Bodir- so'rayapti. Shoshma. Muxlislar so'rayapti. Bor o'shalarga bor bitta jivoy bo'lsin. Ha. Gapi yo'q, hozir bo'lish bo'ladi, hammasi cho'tki. Menga qara, mana eshit qil Ali. Sen kallangni pashmiga olib, mana kallangni pashminni ozgina kantovka qilish qil. Tamam. Mikrofoningni urish qil. Sardor, haqiqatdan deb qo'toq sal o'zingga qara. Sardor joning omon, Istanbul bira joningiz omon bo'lsin. Bitta jonli bo'lsin kiytasan. Bitta jonli Nega bo'lsin. seningdan? Jonli bo'lsin. Bor o'shalarga bor, aga seyga seni. Bila Ali mandan xafa, Ali jo'ram. Alini chaqirish qilinglar, ko't bachchaning. Ali banatda mazasi yo'qmish biladi. Mazasi yo'q, bansada ekan. Toshkentda mazasi yo'q, kapinisi olyapti, Atayamon. Серьезно? Bitta kelin. Uni puli ko'p, u kasal bo'lmaydi ko't. Qara, Ali Karol. Deyapsizmi? Ana Jesurun tug'ilgan kunda go'shtları kim o'g'irladi? Siz o'g'irladingizmi? Go'shtni ham o'g'irladi. Sardor bilan go'shtni ham o'g'irlaysanmi bilan? 5 kilo go'shtni ham o'g'irlaysanmi? Estor haromi Ana do'st. Yo, mana bu Jaskaning tug'ilgan kunda 40 kilo go'sht o'g'irlab ketgan ekan bu Ali Karol. Menga qara, sen gandona qo'tog'im, sen bilan terrorist bo'lmoqchimisan? Nima bo'la bunday soch patak bo'lib ketgan bular? Yo'q, nima dema? Syomkada emas. Istanbul tog'a, biz bunikiga mehmonga borsak, bizga itni so'yib pishirib berdi mana bu. Biz bilmabmiz uni. Qaranglar. Men bugun payqas berib e'tibor berdim. Yolg'on bo'lsa o'zi aytsin. Yulduz Usmonova, Hamdan Sobirov, Rayhon, Brigada, yana kim zvezdalar bilan video qo'ygan, Ali Karol 100 ta prosmotr bo'lgan. Sardor deb gapirib video qo'ygani jalab 30 ming, 50 ming ta prosmotr bo'libdi harom. Lekin men prosmotrga qiziqmayman, eshit. Sardor emas, erkak emasman agar qiziqmayman men. Interesno menga. Lekin jalab shu palonchalar bilan qo'ysang ham yemaydi-cha. Yo'q, bo'lsa 893 ta bo'ladi, 9 taga yetib bormaydi, lekin qo'tasini qo'yib oldi, bir barakaga ketib qolaveradi qota. Trendda bo'ladi. Aka, Aziz akadan xafa bo'lmang. Aziz aka edi. Bitta gapiraymi? Mana bu yerga pashti 4000 ta xalq bor, 4000 ta xalqni ishiga gapirish qilyapman. Mayli mana ertagasiku ko'timga sikish qilsa, mayli men Samarqand shahriga o'tirish qilaman. O'zbekiston Samarqand shahriga o'tirish qilaman. Shu Sardorni prosta ama duo qilsin. Lekin любой ведущий shu bachani bitta gapirish qilsa ham, shu bachani hamma hurmat izzat qilish qiladi, hamma like bosish qiladi, prosmotr, dovdaska like, kas, dovdaskani hammani bosish qiladi, lekin rega chiqish qiladi. Lekin chunki xalq buni yaxshi ko'rish qiladi. Bitta gapirish qildi, unday qilaman, bunday qilaman. Ey og'ziga siskay, unday qilaman, bunday qilaman, gap-ku. Gap-ku, ey og'ziga siskay. Gap-ku, gapga ham ko'tiga sikish kerak. Dam shine deydi. Dam shine.